Bu dünyadaki en bebaho sovg'a Qur'on kitobi, Zamzam suvi, mushkambar, toshli tasbih, barchasi bor yo'g'i 499 ming so'm bepul dastavka. Bugun zakaz qilsangiz elektron tasbih va kichkina Qur'on kitobchi sovg'a qilinadi. Diqqat, O'zbekiston bozorlaridagi narx-navolar haqida muhim xabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu videorolikni ko'rishni istasangiz video ostida bor yo'g'i bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Davlat statistika qo'mitasi yurtimiz dehqon bozorlarida alohida turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining minimal va maksimal narxlarini e'lon qildi. Unga ko'ra 2022 yil 19 yanvar holatiga qaraganda suyakli mol go'shti 1 kilogrammi uchun 45 ming so'mdan 68 ming so'mgacha ekan. Qo'y go'shti 1 kilogrammi uchun 54 ming so'mdan 80 ming so'mgacha. Kartoshka 1 kilogrammi uchun 3 ming so'mdan 8 ming so'mgacha. Piyoz 1 kilogrammi uchun 1,5 ming so'mdan 4 ming so'mgacha. Sabzi 1 ming so'mdan 5 ming so'mgacha. Tuxum 10 donasi uchun 6 mingdan 14 ming so'mgacha. Guruch 1 kilogrammi uchun 5 ming so'mdan 17500 so'mgacha. O'simlik yog'i 1 litr uchun 14 ming so'mdan 24 ming so'mgacha. Shakar esa 1 kilogrammi uchun 7500 so'mdan 10500 so'mgacha ekanligi aytilmoqda.